Ko'rdim, manaman degan bola ham sinib ketdi. Многократный chempionlar ishlagani ketdi chetga. Kambag'alli onasi yig'larkan, bezori o'g'li qamalsa, faqat Xudodan so'rarkan yordam. O'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagan, Belarusu nomardlarga boshimizni egmagan. Bilmadim, nechta oila ajrashib ketdi padaman. Farzand страдать qilyapti, oyijon, qayerda adam deb. Hozir yashash qiyin, oylikni yetkazib bo'lmaydi. Erkaklar ham yig'laydi, faqat ayollar ko'rmaydi. Xotin eri bilan talashyapti temi teng. Sizga deb nima ko'rdim, ana uni erini qarang. Erkak yurgan boshingni ko'tarib, sindirib yubormagin o'zingni, axir sani noming erkak. Bilaman, ketding qiynalib, mas'uliyat va muammolarni ko'tarib yuribdi yelkang. Hech kim ishonmasa ham, o'zingga o'zing ishongin, hammasi bo'ladi okey. Shuncha narsaga chidading, unutmagin kimligingni, axir sani noming erkak. Qarz qarzi.